Cüme mübarek. Allah'ım sizlerine daim kollasın, umringiz uzun mazmunli o'tsin, oilangizga rahmat baraka yog'dirsin, juma ayyomingiz muborak bo'lsin, onadan tug'ilgandek begunoh bo'ling, iymon nuriga doim siz shung'ing, doim shodon va xursand yuring, juma ayyomingiz muborak bo'lsin, barcha ezgu tilagingiz ijobat bo'lsin, o'qigan kitobingiz tilovat bo'lsin, uyingiz o'g'ilu qizlarga to'lsin, juma ayyomingiz muborak bo'lsin, sizlarga doim baxtlar tiladim, Allohdan siz uchun jannat tiladim, baquvvat iymonu sog'lik tiladim, juma ayyomingiz muborak bo'lsin, biringiz akamsiz, biringiz opam, sizlarni hurmat qilarman har dam, bosgan izlaringiz misoli chaman, juma ayyomingiz muborak bo'lsin, ahli oilangizga salomim ayting, ulug' kun ila aytgan tabrigim ayting, sizlarni eslarman duo qilgan vaqt, juma ayyomingiz muborak bo'lsin. Juma muborak. Allohim sizlarni doim qo'llasin, umringiz uzun mazmunli o'tsin, oilangizga rahmat baraka yog'dirsin, juma ayyomingiz muborak bo'lsin, onadan tug'ilgandek